Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 25-may, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Hozirgi vaqtlarda, xo'p, ertalabki 3 larda boshlanib, bozor kunduzi shu 9-10 gacha bozor bo'lyapti. Mana bu ko'ylaklar 50 ming so'm ekan. Mana shu ko'ylak lozimlar. Xo'p, mana shu uchinchisigacha. Mana bu joygacha. Ha, bu tomondan ham 50 ming so'mdan ekan. Mana unisi faqat uchtasi 100 mingdan tachkaga. Bulari uchtasi 100 ming so'mdan ekan. Donaga necha pul aka shu 50 ming deb turganlaringiz? 55 ming qiladi. 55 mingdan xohlaganini olaveradimi? Ha, xohlagan. Xohlasa, anu nimani o'zini olsin, yo bu ham lozimi bormi bularda ham? Xohlasa Turkiyasini olsin. Olasa Xitoyni olsa oladi. Razmer nechtalik bularda? Xo'sh, 50 48 dan 56 gacha, 48 dan 56 dan 56 gacha. 60 gacha. Eng kattasi 60 gacha ekan. Materiallari 3D, yana nimasi bor? Shu shtamplar, mana ular Monza degan material. Bulari Monza degan material ekan. Mana shu yerdan bag'i polni shtamp. Kelinglar. Yaxshi. Buni donaga necha pul qilib berasiz? Bu 100 mingga 35 uchtaligingizni? ming. 35 ming so'm. Razmer nechtalik? Bu подростковый standart. Necha yoshga tushadi? 6-7 sinf qizlarga. Yaxshi. Telefon nomeringiz nechi? 99lik. Nomerlari 99lik 365 365 40 40 17. 17. Kunduzi telefon qilaverasizlar. Mana u nimalar, ranglar. Oxiri. Önce bir değil ama. Bazen